Assalamualaikum, hörmətli Şərq Türkistanlıq qərindaşlar. Şərq Türkistan xəbər agentliğinin xəbərlər proqramısını görüşünüzü qısqan qarşı alırıq. Төәндә тәфсилий мәзмунны диктанлап sunumuz. Şərq Türkistan sürgündə hökuməti Xitayның yadro təhdidi və davamlaşıyotqan irqiy qırğınçılığını axırlaşdırış üçün xalqara cəmiyyətni Şərq Türkistanның müstəqilligini qollashqa çağırıq qıldı. Yangi sun'iy hamroh tasvirlari Xitoy Xalq Jumhuriyatining besilgan Sharq Turkistondagi Qumul qit'alar aro ballistik boshqarilgan bomba silos maydonining yaqinda 80 dan ortiq qo'yib berish supisi, mustahkam yer osti yo'shirinish o'rinlari va qo'mondonlik kontrol nuqtalarini qurganligini ko'rsatganligini Reuters agentligi tunji bo'lib xabar qilgandan keyin Sharq Turkiston sürgündə hökuməti Amerika Qo'shma Shtatlari va boshqa erkin davlatlarni Sharq Turkistonning mustaqilligini qo'llashga chaqiriq qildi. 2024 yilining o'ttirlarida sun'iy hamroh tasvirlari Qumul atrofidagi cho'lliklarda cho'ng tipdagi qit'alar aro ballistik boshqarilgan bomba silos boshliqlari qurilishining to'liq tezlashganligini ko'rsatgan. 2026 yili 4 oydan 5 oygacha yangi sun'iy hamroh tuzilishleri Qumulning shimolidagi 8 burjaklik birikma gavda atrofida harbiy mashinalar, chidirlar va havo mudofaa boshqarilgan bomba qismlarining tez ko'payganligini oshkorlagan. 2026 yili 29 may kuni Reuters agentligi maxsus cho'ng tipdagi doklad e'lon qilib, Xitoyning Qumulda 8 burjaklik birikma gavda bazasini cho'rdigan holda 80 dan ortiq beton qo'yib berish supisi, mustahkamlangan yer osti qo'g'dash o'ylari va maxsus harbiy temir yo'l to'ri qurayotganligini dalillagan. Sharq Turkiston sürgündə hökuməti 29 may kuni e'lon qilgan buningga aloqador axborotda mundaq dedi. Xitoy 1964 yilidan 1996 yilgacha bo'lgan oraliqda Sharq Turkistondagi Lopnur sinoq maydonida 45 qatim yadro sinoqlari olib borgan bo'lib, yaqinqi bir qatimliq yer osti sinoqining 2020 yili yoshirin holda olib berilganligi xabar qilingan edi. Xitoy Amerika urush ministerligining 2030 yilgacha Xitoyga 1000 yadro o'q beshi bilan ta'minlash planining bir qismi sifatida Qumulda 3 yangi qit'alar aro ballistik boshqarilgan bomba saqlash maydonining birini qurgan. Sharq Turkiston sürgündə hökumatining bildirishicha, bu yadro qurollarini ko'paytirishning Xitoyning erkin dunyoga qarshi Uyg'ur, Qirg'iz, Qozoq va boshqa turkiy xalqlarga irqiy qirg'inchilik qilayotgan zaminda yadro qurollarini o'rinlashtirish ekanligini, Sharq Turkistonning mustaqilligini asliga keltirish, irqiy qirg'inchilikni oxirlashtirish va tahdidni yo'qotishning birdan-bir yo'li ekanligini o'ttirg'a qo'ydi. 2014 yili mayda Beijing hukumati atalmish terrorlikqa qarshi xalq urushini qo'zg'aganda bu irqiy qirg'inchilik harakati boshlangan. 2026 yili 23 mayda bu harakat o'zining 13 yiliga qadam qo'ydi. 10 yildan ortiq vaqt ichida bu jarayon Sharq Turkistondagi Uyg'ur, Qozoq, Qirg'iz va boshqa turkiy xalqlarni sistemlik yo'qotish qilmishiga aylandi. Isbotlangan jinoyatlar keng ko'lamda tutqun qilish, qul emgakiga silish, tug'mas qilib etish, 1 milliondan ortiq bolani oilasidan ayirib etish, minglagan masjid va kultur o'rinlarini vayron qilish hamda Uyg'urlarni a'zolari uchun qalaymqon o'ldirish qatorliqlarni o'z ichiga oladi. Sharq Turkiston sürgündə hökuməti xalqaro kishilik huquq sistemasining bu jinoyatlarni to'xtatishda mag'lub bo'lganligini uzundan buyon ogohlantirib kelmoqda. Amerika Qo'shma Shtatlari 2021 yili Xitoyning irqiy qirg'inchilik jinoyati sodir qilayotganligini bekitdi. Erkin dunyodagi parlamentlarmi bu jinoyatlarni aybladi. Birlashgan Davlatlar Tashkilotining 2022 yillik bir dokladida bu qilmishlarning insoniyatga qarshi jinoyat shakllantirish mumkinligi o'ttirg'a qo'yildi. Shundoq bo'lgan taqdirdami bu vahshiyliklarni to'xtatilgan yoki uning tub yildizi bo'lgan Xitoyning Sharq Turkistondagi mustamlikachilik ishg'oliyatini oxirlashtirgan hech qanday bir mexanizm o'ttirg'a chiqmadi. Sharq Turkiston sürgündə hökumatining aytishicha, Beijing bu harakatsizlikdan foydalanib, o'zining mustamlikachilik ishg'oliyatini mangulik qilishga urinmoqda va yangi tasvirlar ko'rsatgandek besilgan bir davlatni o'zining yadro qismlari uchun strategik bazaga aylantirmoqda. Sharq Turkiston sürgündə hökumatining tashqi ishlar va bexatarlik ministri Shundaqla Sharq Turkiston Milliy Uyg'unish harakatining raisi Salih Xudoyor Beijing, Amerika va uning ittifoqdoshlariga qaratilgan yadro amrini o'zining izchil yurgizib kelayotgan irqiy qirg'inchilik territoriyasiga o'rinlashtirmoqda. Mustaqillikqa arsliga keltirilgan erkin Sharq Turkiston Xitoyning yadro tahdidining ta'sir kuchini yo'qotadi dedi.
Şərqi Türkistan sürgündü hökuməti Xitayның yadro sınaq maydani, qit'alararo ballistik boshqarilgan bomba silosları və yenidən aniqlanğan qoyub beriş həm qomandanlıq ul əsliyələrinin hamısının besilgan Şərqi Türkistanğa joylashqanligini eskertdi. Şərqi Türkistan sürgündü hökumətining Cumhur Reisi Doktor Məmdun Əla əfəndi Şərqi Türkistanның müstəqilligini qollash faqat bir əxlaqi məcburiyyətlə emas, balki bir strategik zəruriyyətdir. Dünyanın bexatarligi bilan xalqimizning mavjudligini saqlab qolish ko'rishi o'rtaq bir kurashdir dedi. Şərqi Türkistan sürgündü hökuməti Amerika və başqa erkin dövlətlərni Şərqi Türkistanni qanunsiz besilgan bir dövlət deb rəsmi tunuşqa, onun müstəmləkəçiligini axırlaşdırış tələbini və Birləşmiş Dövlətlər Təşkilatı Ümumi Kengişinin 1514 numurluq kollektiv qararı, yəni müstəmləkə astidagi dövlətlər və xalqlarga müstəqillik beriş xitobnomasini yo'l qo'yishni qo'llashqa, shundaqla Şərqi Türkistanning xalqaro jinoiy ishlar sud mahkamasiga sungan irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyatlarning javobgarligini surishtirishni talab qilgan qonuniy arzini qo'llashga jiddiy chaqirdi. Şərqi Türkistan sürgündü hökuməti yana xalqaro jamiyatni Şərqi Türkistan xalqiga o'z erkinligi va mustaqilligini asliga keltirish, mavjudligini kafolatga ega qilish hamda xalqaro tinchlik va bexatarlikka tahdid solayotgan Xitoyning tajovuzchiligiga qarshi turish ko'rishini qo'llashga chaqirdi. Şərqi Türkistan sürgündü hökuməti Pakistanның Xitoyning Şərqi Türkistandagi ishg'oliyati, mustamlikasi va irqiy qirg'inchiligini qo'llaganligini qattiq aybladi. Arab xabarlari torining 26 may kunidagi xabarda aytilishicha, Pakistan bosh ministri Shahbaz Sharif 23 may kuni Xitoyga 4 kunlik ziyorat boshlatgan bo'lib, Xitoy e'lon qilgan birlashma axborotga asoslanganda Xitoy Pakistanning Amerika bilan Iran o'rtasida vaqtliq urush to'xtatishni ilgari surish va Amerika bilan Iran amaldorlari o'rtasida davomlashayotgan to'qinishni uzun muddatli hal qilish tirishchanligini maqtagan. Bayonotda ikki davlatning o'rta sharqda tinchlik va muqimlikni baldur asliga keltirish uchun birlikda aktiv tuhfa qo'shishga tayyor ekanligini bildirganligi va Xi Jinpingning rayon tinchlik va muqimligi to'g'risida ilgari o'tirib qo'ygan takliflarini qo'llaydiganligini qayta ta'kidlaganligi bayon qilingan. Birlashma bayonotda yana ikki davlat terrorlikqa qarshi turishda moslashish o'tirg'a qo'yilgan. Pakistandagi Xitoy xodimlari va turlarini qo'g'dash qatorliq texmo yaqin mudofaa va bexatarlik imkoniyatini qo'llaydiganligini qayta ta'kidladi deyilgan. Ikki taraflama bayonotda yana Xitoy Pakistan bexatarlik sherikchiligi deb tasvirlangan munosabatni qurish va harbiy hamkorlikni kengaytirishga qo'shilgan. Pakistan davlatda yo'lga qo'yilgan tur faoliyat olib berayotgan Xitoy ishchilari va organlari uchun bexatarlik tadbirlarini kuchaytirishga va'da bergan. Undan başqa yana birlashma bayonotda Pakistan Xitoyning Şərqi Türkistandagi ishg'oliyat, mustamlaka, irqiy qirg'inchilik qilmishini qo'llaydiganligini bildirgan. Şərqi Türkistan sürgündü hökuməti Pakistanning Xitoyning Şərqi Türkistonga qaratgan ishg'oliyat, mustamlaka va irqiy qirg'inchilik qilmishini qo'llaganligini ayblab, 26 may kuni axborot e'lon qilib mundaq dedi. Şərqi Türkistan sürgündü hökuməti Xitoy Xalq Cumhuriyetining Şərqi Türkistonga qaratgan mustamlikasi, ishg'oliyati va irqiy qirg'inchiligini qattiq ayblaydi va Pakistan hukumatining 2026 yil 5-oyning 26 kuni Xitoyning bu qilmishlarini qo'llab, Beijing bilan birlikda e'lon qilgan birlashma bayonotini qattiq ayblaydi. Pakistan Xitoyning ishg'ol nomi Xinjiang bilan atalgan vatanimizda qilayotgan qilmishlarini tutgan pozitsiyasini qo'llab, zamonimizning eng ig'ir mustamlika, ishg'oliyat, irqiy qirg'inchilik jinoyatining aktiv bir sherikiga aylandi. Bu yolg'iz xatoliklar emas, balki yillik murosim. Yildan yilga orqa-orqadan bayonot e'lon qilib, Islomobod o'zining egilik huquqini Xitoyning qarzlari, qurol-yaroqlari himoyasining bedeliga tegishib, Xitoyning buyrug'ini bajo keltirib mangmoqda. Pakistan hozir besilgan Şərqi Türkistonda millionlagan musulmonlarning jazo lagerlariga qamalishini, majburiy emgak orqali qul qilinishini, musulmon ayollarning majburiy tug'mas qilib etilishini, 1 milliondan ortiq bolaning otisi Xitoy qilib tarbiyalanish uchun oilasidan ayirib etilishini, har yili 10 minglagan musulmonlarning a'zolari uchun o'ldirilishini, 16 mingdan ortiq masjidning vayron qilinishini hamda musulmoncha ismlar, namoz, Ramazon, Qur'on va islom dinining jinoyat deb bekitilishini o'rinliq deb jakarladi. Pakistonning bu jinoyatlarga sherik bo'lishi yangi ish emas. Biz birlashma bayonotdagi atalmish ATIM, ya'ni Şərqi Türkistan İslam harakati tilga ilingan qismini qattiq rad qilamiz. Bu belgini Xitoy 11 sentabr vaqasidan keyin Şərqi Türkistan mustaqillik harakatining bosh harfi, ya'ni qisqartılmasini ko'chirib, qonunliq ozodlik ko'rishini
terrorluk hareketi deb qayta ko'rsatish uchun uydurib chiqargan. Xitoyning har qanday muhitdagi ittifoqdoshi bo'lgan Pokistonda Beijing 1997 yili sentabrda Sharq Turkiston Islom partiyasini qurib chiqish orqali Uyg'urlar islomchi va terrorchi tahdid degan to'qilmani to'qib chiqqan va bundan foydalanib bizning haqqoniy da'voyimizni xalqaro terrorlik va dunyoviy islom xalifaligi uchun qilingan jihodga bog'lab yolg'on tuhmat to'qib shaytonlashtirgan. Pakistan buningdan 30 yil ilgari bu yolg'onning dastlabki nusxasini borliqqa keltirishga yordam bergan. Bugungi kunda buni yana bir qatam qo'llash orqali Xitoyning davomlashayotgan irqiy qirg'inchiligini oqlamoqda. Sharq Turkiston surgundi hukumatining tashqi ishlar va bexatarlik ministri Salih Xudoyor o'zini ezilgan musulmonlarning qo'g'dug'uchisi deb da'vo qiladigan Pokistonning Xitoyning mustamlika, ishg'ol va irqiy qirg'inchilikni yo'lliq deb qarash, shundaqla Xitoyning tashviqotini takrorlash orqali da'vosining haqiqatanmi bo'sh da'vo ekanligini oshkorlab qo'ydi. Islomobodning imzo qo'yishi irqiy qirg'inchilik va mustamlika besib olishni hargizmi haqqoniy qilib qo'ymaydi dedi. Sharq Turkiston surgundi hukumati Pokiston hukumatini Sharq Turkistonni besilingan bir davlat deb tanishgan. Xitoyning irqiy qirg'inchilik va mustamlika ishg'oliyatini ayblashga hamda bu jinoyatlarga yo'l ochadigan barliq siyosiy, istixborot va bexatarlik hamkorliklarini to'xtatish orqali o'zining bu sotqinlik qilmishlaridan yenishga chaqiriq qiladi. Boshqa yana butun vijdonliq Pokiston xalqini hukumatning Xitoyning Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilik va mustamlaka ishg'oliyatini qo'llash odatlarini rad qilishga hamda Sharq Turkistonning tezdan ozod bo'lish va mustaqilligining qayta asliga kelishi uchun xususan Arafat kuni va Qurbon hayitida duo qilishga chaqiriq qiladi. So'z bilan dunyoga kelamiz, so'z bilan dunyodan ketamiz, so'z bilan hayotligimizni jakarlaymiz, so'z bilan o'likligimizni e'lon qilamiz. So'zimiz o'zimizni, o'zimiz so'zimizni ifodalash orqali nimaligimizga o'zimiz shohidlik qilamiz va qandoqligimizga o'zimiz qaror qilamiz va shu bo'yicha Tangri oldida javobgar bo'lamiz. Shundaqla tarix oldidagi so'roqdan muhaqqaq nasibimizni olmay qolmaymiz. Xullas, qandoq insonligimiz, qandoq so'z egisi bo'lganligimizni, qandoq so'z egisi bo'lganligimiz bo'lsa, qandoq odamga aylanganligimizni belgilaydi. So'z va o'zi inson ta'biri mana buningdan ma'lumdir. Ko'rayotganlarimiz, yashayotganlarimizga qarasak, yo o'zimizni, yo so'zimizni topolmay tingirqash ichida ketayotganligimiz sir emas. Mashg'ulotlarimiz, yashash usullarimiz, tafakkur qilish degan narsadan ado judolik ichida yashashga ko'nikishlarimiz buningga ishorat qilib turibdi. Ko'rmakdimizki, turgan kunimiz mening manlik bilan mashg'ul. Hayotlik xaritamizda biz uchunlik, bizninglik o'chirib tashlangan. Har manning xaritasi boshqa, yo'li boshqa, so'zi boshqa va o'zi boshqa. Qaraganimizda tirishchanliklarimizning ba'zi so'zimiz bilan insonligimiz o'ttirisiga hang yasash bilan o'tayotganligi mana men debla chiqib turgan. Dunyo qarashqila ega emas, o'z navbatida hayot qarshiga, oxirat qarshiga ega so'z egisi ekanligimiz, qadr-qimmatimizning mana bu zabardast so'zning egisi bo'lganligimiz ekanligi shiddat bilan unutilishga qarab yuzlangan. So'zimiz qayoqda, o'zimiz qayoqlarda. Go'yo kun chiqishga qarab yelkan tashlagan, ammo nimishqidir to'xtovsiz kun petishga qarab kuchab paloq urayotgan anqovlar toifasiga aylanayotganligimiz, manzili bor, xaritasi yo'q, avorgarlar bo'lib qilayotganligimizning farqiga bormayotganligimiz ajoyib. Eng tragediyaliki, qayoqqa yelkan tashlab, qayoqqa qarab paloq urayotganligimizdan bexabarligimiz. Go'yo niyat kun chiqish taraf bo'lsa hisobdek paloqni qarsiga urib harakat qilib midirilsaqla, dengiz bizni manzilga so'rib o'zligidan yetkazib qo'ydigandek, go'yo bizga shundoq qilish va'dasi yoki qarzi bordek ko'nglimizning xotirjam bo'lib ketishi, bahramonligimizni tugal, mening farovonligi uchun sarf qilish bilan ifodalab o'tib ketayotganligimiz bo'lib qoldi. Qutqizish asliyalari misoli badal to'lash, fidokorlik, o'yg'oqlik, sagaklik, chora tadbir qatorliq
Yo'limizda kam bo'lsa bo'lmaydigan ehtiyot unsurlarimiz xususida o'ylashib qo'yishga cho'limiz chiqmas bo'ldi. Hamma fidokorlikni o'zgadanlik kutish bilan, badal to'lashni birovlarga do'ngash bilan, badalning nesivalaridan gram o'ziga tegib qolishidan o'zini qochirish bilan, o'zining zimmasiga tushgan va eng aqalli ko'rsatish kerak bo'lgan fidokorlikdan bosh tortishga, qechishga bahona ijod qilish bilan avor. Shundoq, so'zimiz insonligimizni belgilaydi, o'zimizni ifodalaydi. O'zimiz va mavjudligimizni qadr-qimmatli qilayotgani turqimiz emas, balki so'zimizdir. Ya'ni qaysi so'zning egisi bo'lganligimiz va qaysi so'zga iymon muhrini bosgan bo'lishimizdir. Qani shu so'zimiz, qani shu o'zimiz? Ajaba, insonligimiz iymonga aylangan so'zimizning uningga uyg'un ravishda yashashni burch qilgan o'zimizning bir gavdasi emasmidi? So'zi va o'zligini yitirgan holda nuqul holda yeb ichish, rohat yashash mujodilasiga petib qolishlar insoniy mavjudligini yo'qotish badaliga qo'lga kelgan bu tür hayvoniy mavjudlikni ko'shashning, bu tür angsizcha tipirlashning ahamiyati nima? Ma'nisiz va g'oyasiz holda tugal jismoniy mavjudlik ko'rishini qilayotgan ikki putliq jonliq bilan o'xshash vaziyatni o'rmonda yashayotgan to'rt putliq maxluqdan farqlantirdig'ini ajaba nima edi? Ajaba u so'z emasmidi? Ajaba har birimizning so'zi yo'qmidi? Ajaba millat sifatida aytadigan o'rtaq so'zimiz yo'qmidi? Qani shu so'zimiz? Ajaba yitirdikmi? Untudikmi? Yoki murtad bo'lib so'zimizdan yandikmi? Yoki o'zimizni yitirgandan beri so'zimizning izlirkini qilish esimizga kelmayotamdi? Qani sen ey bebaho so'z? Qani sen ey qadrdon o'z? Burxon Muhammad. Bizga vaqt ayirganinlar uchun ko'pdan ko'p rahmat. Kelar qatim programmamizda ko'rishguncha Allohga omonat bo'lgaysizlar.